Assalomu alaykum YouTube ahli. Bugun mana Farmonov Almasbekning ko'chatlarini sotayapmiz. Mana Shanton navi 10 kun bo'lgan. Mana bu M1 navi 15 kunlik. Mana bu esa kishi xaridorimiz. Gapiring. Assalomu alaykum kanal obunachilari. Mana men bugun yana qishloqda kolonya ko'chatlar sotilyapti ekan. Shu yerdan 11 dona sotib oldim. Arzon ekan. Kengizlar shu yerdan olinglar. Qiziq uchun shu 11 ta sortini olib, 11 ta niholda olib egib ko'rmoqchiman. Ha. Mana ko'chatlarni mashinaga bor qildik. Qorong'i. Svet ham. Mana svet ham yonda. Mana mashinaga ortdik. Endi. Mayli, rahmat. Mayli. Oqshom qorong'i bo'lib qoldi. Mayli.